Assalomu alaykum opa-singillar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga makaronchis tayyorlashni ko'rsatmoqchiman. Men 1 stakan makaronni qaynatishga qo'ydim. Mana qaynab chiqdi. Endi suv kamayib pishgandan so'ng azgina sut qo'shib yuboramiz. Va yaxshilab aralashtiramiz. Endi menda mana sirlarim bor. Cheddar cheese, keyin sariyo va mozzarella cheese'im bor. Sizlar xohlagan sut eriydigan sirlarni qo'shishingiz mumkin. Mana men sariyoni qo'shib aralashtiraman. Sariyo erib ketguncha yaxshilab aralashtiringlar. Mana menda plavlenni sir bor, krem cheese. Undan ham bir osh qoshiq qo'shib yuboraman. Endi cheddar cheese'imizni qo'shyapman. Endi esa mozzarella cheese'imizni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Sirlarimiz erib ketguncha. Mana sirlarimiz ham eriyapti, ko'rib turganingizdek. Makaron cheese'ga tuz solmaylik, chunki sirimizning tarkibida tuz bo'lganligi uchun sho'r bo'lib ketadi. Agar solsangiz, men umuman tuz solmayman. Bu taomni farzandlarim juda ham yaxshi ko'rishadi. Va so'ragan kuni tayyorlab beraman. Juda ham oson va mazali. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Men ustiga parmezan sirdan sepdim. Yoqimli ishtaha. Kanalimga obuna bo'linglar, like bosinglar. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr.